Bir podshoh farmoni oliy chiqaribdi. Yurtimizni gadolar, tilamchilar bosib ketdi. Agar kimda kim tilamchi yoki gadoga sadaqa bersa, qo'llari chopilsin. Hech kim tilamchi gadolariga sadaqa bermay qo'yibdi. Kunlardan bir kun o'sha shaharga bir karvonini qaroqchi talagan savdogar kelib duch kelgan eshigini taqillatibdi. Yordam beringlar. Bir chiroyli qiz, go'zal qiz eshik ochibdi. Assalomu alaykum, keling ota. Bolam, karvonimni qaroqchi taladi. 3-4 kun deganda yurtinglarga yetib keldim, och nahorman, bolam. Bir qultum suv ber, bir burda non ber. Xo'p bo'ladi. Qiz yugurib uyga kirib ketayotganda esiga farmon tushib qaytib kelib, ota, bizni yurtimizni farmonidan xabaringiz yo'q shekilli. Agar kimda kim tilamchiga, gadoga sadaqa bersa, qo'llari chopilsin deyilgan. Bolam, man tilamchi gado emasman. Man savdogarman, qaroqchi taladi, och nahorman, bolam savob bo'ladi. Bir qultum suv, bir burda non ber bolam. Allohga tavakkal debdi qiz. Yugurib kirib bir piyola suv, ikkita kulcha non ko'tarib yengini uchida yashirib uzatibdi. Bundan podshoh ayg'oqchilari darrov xabar topishibdi. Shohga yetkazishibdi. Kim jur'at etdi farmoni oliyni buzgani, qo'llari chopilsin. Sho'rlik qizni qo'llarini chopib tashlashibdi. Oradan ancha vaqt o'tgan, shoh o'z yurtini aylanib yursa, bir xonadondan mungli qo'shiq eshitilayotgan emish. Qo'shiqni tinglab turib, aytayotganini sevib qolibdi shoh. Tovush shunaqangi go'zal, o'zi qanaqa ekan? O'zi undan ham go'zal deyishibdi. Shu qizga oshiq bo'ldi. Lekin ming afsuski qo'llari yo'qdi. Nega? Qo'lsiz tug'ilganmi? Yo'q. Sizni farmoningiz bilan qo'llarini chopib tashlaganmiz bir gadoga sadaqa bergani uchun. Buncha razil bo'lmasam debdi shoh. Qani ko'ray u qizni. Ko'rsatishibdi, haqiqatda go'zal qiz. Shu qilgan gunohimni shu qizga uylanib uylanaman. Suymaganga suykalma, qiz dod demasin, faryod qilmasin. Baribir shohga uzatib yuborishibdi. O'g'illigi ham bo'pti sho'rlik. Lekin shohda ko'ngli yo'q. Duoga qo'l ochadigan, kaftlariga yuzini surtadigan, shulardan judo qilgan insonni kim suyadi ayting? Faqat xayolida qochib ketaman shu shohdan, saroydan qochib ketaman deb yurar ekan. Ya Alloh, o'zingga yana tavakkal deb beliga bog'lab bolasini olib yarim tunda qochibdi. Tog'u tosh, cho'lu dashtdan o'tibdi. Bir anhor bo'yiga ketdi, chanqagan. Qo'llari yo'q suv olib ichay desa, engashib suv ichaman degan ekan, bolasi yelkasidan sirg'alib suvga tushib ketibdi. Bola suvda oqib ketyapti, dod deb yig'lar emish. Dod olishga imkoni yo'q, qo'l yo'q. Osmoni falakka qarab, "Yo Rabbi, ahvolim o'zingga ma'lum. O'zing qo'lla, Allohim, o'zing o'ngla." Alloh rahm va shafqat egasi. Ikkita farishtani odam shaklida yerga tushiribdi. Birlari kelib suvga duo o'qib dam solibdi, suv ortiga oqibdi. Chaqaloq oqib kelyapti, qizni olishga imkoni yo'q. Ikkinchi farishta, "Ey ma'suma ayol, qo'lingni suvga tiq." Qiz qo'lini suvga tiqqan ekan. Bir payt qo'li kesilgan joyidan kaft va barmoqlar o'sib chiqibdi. Qiz bolasini bag'riga bosib, osmoni falakka qarab, mehribon, rahm shafqat egasi Tangriga shukronalar keltiribdi. Qarasa haligi ikkita farishtalar odam shaklidagilar ortiga qaytib ketayotgan emish. Shoshmanglar, ey yaxshilar. Allohning rahmdil bandalari, sizlar kimsiz? Sizlarni haqqingizga nima deb duo qilay? Kim bo'lasiz? Shunda Alloh amri bilan ikkita farishta shunday deyishibdi: "Bizni tanimadingmi? Biz seni Sadaqa qilgan ikkita kulcha nonmiz. Sadaqa raddi balo deganni eshitmabmiding? Bu endi ho o'tmishlarda. Lekin bizni xalqimiz xayr ehsonli xalq.